Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, Fikrat tahlil dasturini davom ettiramiz. Uning tarixga bag'ishlangan sonlari davom etadi. Demak, studiyada doimiy ekspertimiz Ixtiyor Esonov. Assalomu alaykum Ixtiyor aka. Xush kelibsiz. Demak, tarix va qahramonlarimizni tanishda davom etamiz. Ya'ni biz ko'p qaytaramiz, biz ya'ni o'sha prezidentimizning shu o'ziga qahramonlar bizga ko'p o'rgatilgan deb, albatta o'zimiz qahramonlarimizni o'rganishimiz kerak. Shundan odamlar motivatsiyani mana ulardan olish kerak. Ko'pincha tarixda qahramonlar haqida aytilganda endi erkaklar to'g'risida ko'p gapiriladi-yu, lekin bizning tariximiz ayol qahramonlarimizga juda boy. Ulardan biri, demak, Qurbonjon Dodxoh, Oloy malikasi, Chor Rossiyasi mustamlakachiligiga qarshi ko'tarilgan qo'zg'olon rahbari, Qo'qon xonligi vaziri Olimbek Dodxoh Hasanboy o'g'lining rafiqasi. Mana shunday kuchli ayollar bizning tariximizda bor. Shuning uchun bizga ayollarga tarixda bunday bo'lgan deyish kerak emas. Yo'q, kechirasiz. Bizning tariximizda general ayollar borki, kerak bo'lsa Skobelevlar undan borib iltimos qilgan. Iltimos, qurolni tashlang, biz sizga tegmaymiz, siz bizga tegmang deb iltimos qilishga majbur qilgan bizni general ayollarimiz, general buvilarimiz bor. Assalomu alaykum. Bugun haqiqatan ham afsonaviy qahramonimiz Qurbonjon Dodxoh haqida gaplashamiz. Mana G'arbda Kleopatra yoki Janna d'Ark kabi o'sha ayol qahramonlarini juda ulug'lab ko'rsatadilar. Sharqda ham bo'lgan, ayniqsa biz O'rta Osiyoda ham masalan Tomarisni mana hammamiz bilamiz. Tomaris o'sha sarkarda hukmdor ayol edi. Oradan 1000 yillar o'tib o'sha yangi Tomaris paydo bo'ldi. Bu Qurbonjon Dodxoh. Qurbonjon Dodxoh 1811-yil tug'ilgan, 1907-yil vafot etgan, salkam 100 yoshga kiradigan bir ulug' bir mo'tabar ayol bo'lgan. Qurbonjon Mamatbiy qizi o'sha hozirgi O'sh shahri yaqinidagi, ya'ni Oloy tog'lari etagida joylashgan, bilasizlar. O'rke, ya'ni O'roq degan ovulda tug'iladi. Qurbonjon Dodxohning suratlari 1811-yilning 20-mayida tug'ilgan. Qurbonjon Mamatbiy qizi ko'chmanchi qirg'izlardan bo'lgan, Mungush qabilasidan bo'lgan. Mungush degan qabila bo'lgan, ya'ni ko'chmanchi qirg'izlardan. Shu o'sha nimani qizi bo'lgan bu kishi. Qurbonjon, ixtiyorga bitta savol berib ketay. Sallohida Qurbonjon Dodxoh dedik. Siz hozir Qurbonjon Dodxoh deysiz. Endi qirg'izlar endi Qurbonjon deydi-da. Shuning uchun qirg'izlar nimasiga Qurbonjon deb maqsak, biz endi Qurbonjon Dodxoh desak ham bo'ladi. Bu xuddi Ali Sizdiq sultonni biz Sodiq sulton degandek. Masalan, yaqinda bir ikkitasi yozdik-ku, mana Yaponiya haqida gapirganimizda ham ba'zi bir talaffuzlarda xato ketib qolgan ekan. Biz Yevropacha nomlab yuryapmiz. Endi bilmadim, Qurbonjon desak ham bo'ladi. Mayli, endi qirg'izlarning o'sha hurmati uchun mayli Qurbonjon Dodxoh. Qurbonjon Dodxoh deyveraylik. Qurbonjon Mamatbiy qizi o'sha 18 yoshigacha o'sha otasining nimasini, tarbiyasini oladi. Qarang, endi qirg'izlarni juda endi maqtayapti demanglar, o'sha ayollari ham qarang qandaydir jangovar nimada o'satdi bular. O'sha otga minishni biladi, o'sha boyagi ba'zi bir qurollardan foydalanishni bilgan bular. Shunga qoyil qolish kerak. O'sha Qurbonjon ham o'sha otasidan va o'sha o'zining ovulidagi o'sha qirg'izlardan ancha-muncha boyagi o'sha hayotiy tajribalarni olgan. Ammo afsuski o'sha nima deydi, bizda o'sha ba'zi bir an'analarimiz bor. Bu an'analar afsuski juda uzoq, hozirgacha ham ba'zi bir ko'rinishlari bor. Uning otasi o'zi xohlamagan kuyovga uzatadi, Hayratxo'ja. Nima deydi, bizda bor-ku shunaqangi odatlar, afsuski. Endi faqat bizda emas, u vaqtlarda ko'pchilikda bo'lgan. Umuman o'sha odatlar juda ham yomon, ya'ni o'sha qiz boladan so'ramasdan yoki uning ko'ngliga qaramasdan buni kuyovga berishadi. Albatta o'z xohishiga ko'ra bo'lmagan bu kuyov yoqmaydi, chunki buni yoshi katta edi. Deyarli 2 barobar yoshi katta odamga uzatgan bo'ladi. Qurbonjon xullas o'sha to'ydan keyin, o'sha nikoh kechasi bu otda qochib ketadi. Otga minatda qochib ketadi. Endi ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra o'sha kuyov bir zaif bo'lganmi, nima bo'lgan, bu endi bilmaymiz, bizga qorong'u. Mana bir filmida ham ko'rdim. O'sha kuyovni bir boshqa og'aynisi buni oldiga kiradi-da. Keyin bu urib qochib chiqib ketadi.
shunaqa hodisalar, endi biz aniq bir tarixiy ma'lumot bo'lmasa kerak bu, lekin fakt bu Qurmonjon o'sha nima bilan, eri bilan o'sha yashamaydi, o'sha kecha qochib ketadi uyidan. Ya'ni o'sha turmushga uzatilgan uyidan qochib ketadi. Va o'zining ovuliga qaytib keladi, o'sha otda qaytib keladi. Juda ko'p gap so'zlar bo'ladi, bilasiz, elning orasida har xil o'sha nimalar tarqaydi. Kuyov tomonidan boyagi vakillar kelib juda janjal bo'ladi, hatto qirpichoq bo'lib ketishiga ham sal qoladi bular. Ammo Qurmonjon turib oladi, baribir xarakter nima deydi, fe'l xuddi bir jangovar fe'li bo'lgan ekanda bu ayol. Yo'q deydi, men o'sha ketmayman, tamom. Va Qurmonjon qoladi otasinikida. Salkam 3 yil yashaydi otasining uyida, o'sha turmushdan qaytib kelgandan keyin. Qarang, 1832-yilda Qurmonjon demak 21 yoshda, ya'ni 3 yildan keyin, boya 18 yoshda turmushga chiqqan bo'lsa, oradan 3 yil o'tib, o'sha oloyning boy nimasi, deyarli hukmdori desa ham bo'ladi, boy feodali Olimbek Dodxo, Hasanbek o'g'li, ya'ni o'sha oloyning hukmdorida, ya'ni qirg'iz boyagi ovullarining manapi deydi-ku, eng katta bir Dodxohi. Olimjon Dodxo Qurmonjonni nikoh shartnomasini bekor qilib, uni qutqarib o'ziga nikohlab oladi. Albatta, mana Olimbek Dodxoga qo'yilgan, o'shda qo'yilgan, menimcha, Olimbek Dodxoga qo'yilgan o'sha haykal. Olimbek Dodxo haqiqatdan ham nima deydi, kelishgan, bir aqlli, tadbirli, endi nima deydi, zodagonda bu odam, zodagon. Albatta Qurmonjon ham uni yoqtiradi-da, ular turmush qurishadi, Olimjon Dodxo uni o'zining nikohiga oladi. Bu nikoh juda ham baxtli bo'ladi. O'sha Qurmonjon Dodxo bilan Olimbek Dodxo, Qurmonjon hali Dodxo emas, Olimbek Dodxo bilan salkam 30 yil yashaydi bular, turmush qurishadi. 30 yil juda ham baxtli turmush bo'ladi, haqiqatan ham. Haqiqatan ikkalasi ham bir-biriga mos edi, hamma tomonlama, aql, farosat, bilim taraflardan ham. Olimbek Dodxo G'ayratxo'ja o'sha nima deydi, Qo'qon xonligini bir katta bir zodagonlardan bittasi edi. Albatta butun bir elni boshqaradi-da bu. Butun bir qirg'iz elini boshqaradi. O'sha Oloy tog'laridagi, etaklaridagi juda ko'p qabilalar albatta buni hukmi ostida. Va bu o'zidan o'zi albatta Qo'qon xonligining yirik bir feodallaridan bittasi. Yirik bir amaldor. Yirik bir amaldor albatta. Bunga bemalol o'sha ba'zi bir katta nimalarni, viloyat hokimliklarini ham topshiradi Qo'qon xonligi. Olimbek Dodxo Qurmonjonni Qo'qonga olib kelib, saroyda Nodira begim bilan tanishtiradi. Nodira begim, uvaysiylar bilan tanishib, qarang, o'shalarning muhitida bir qancha nimalar, kunlar. Demak, bu nechinchi yillar bo'lyapti? 1832, 33-yillar. Mana o'sha Olimbek Dodxo albatta Qo'qon saroyida katta nimasi bor-da, obro' e'tiborga ega bir katta bir viloyatni, katta bir hududni hukmdorida u. Albatta bu o'sha rafiqasi bo'lganligi uchun albatta bu olib kelib saroyga tanishtiriladi va boyagi malikalar bilan, bu malikalarning nimasida bo'ladi-da, aurasida. Ya'ni ular bilan tanishadi, Nodira begim, uvaysiylar o'sha Qurmonjon Dodxoning nimasiga juda katta ta'sir ko'rsatgan. Ya'ni uning siyosiy, ma'naviy o'sishida albatta mana shu malikalarning roli katta edi. Ular uzoq yashaydilar, boya aytib o'tdim, juda baxtli yashaydilar. Qurmonjon Olimbek Dodxoga 5 ta o'g'il va 2 ta qiz ko'rgan. O'sha 5 ta. Ya'ni ularning nikohidan shuncha farzand. Nikohdan 5 ta o'g'il va 2 ta qiz farzand ko'rgan. Qurmonjon shu darajada nima deydi? Bir oqila, shu darajada bir ayol ediki, bir ilmli, bilimli ayol ediki, bu hatto Olimbek Dodxo juda ko'pincha mashvarat qilib o'sha ayoli bilan maslahatlashadi. Demak, bu ayol oddiy ayol bo'lmaganda, o'sha boshidan o'sha Olimbek Dodxo bu ayol bilan ko'p narsani maslahat qilib, hatto siyosiy masalalarda ham o'sha farosati, aqli yetganki, bu bilan siyosiy masalalarda ham maslahatlashadi. Bu bunaqangi fenomen o'sha davrlarda juda ham kamdan kam uchraydigan nima aytdi. Olimbek Dodxo o'sha Qo'qon xonligining o'sha boya yirik beklardan bo'lganligi tufayli Qo'qon xoni va uning atrofidagi beklar bilan albatta turli xil fitnalarga, turli xil o'sha siyosiy nimalarda, o'yinlarga qatnashishga majbur edi. Baribir u xohlamagan taqdirda ham uni boyagi fitnalarga qo'shishi aniq edi ular. Natijada boyagi fitnalar natijasida 1862-yili endi bu yerda albatta Xudoyorxonning roli katta bo'lsa kerak. O'sha
qandaydir ular kelishmay, ana filmida ham ko'rdim, qandaydir kelishmay qoladi ikkalasi. Ya'ni Xudoyorxon aytgan nimalar bo'lmaydi. Shuning uchun buni nima deydi, o'limga buyuradida, xufiyona tarzda. Natijada Olimbek Dodxo 1862-yilda tuzoqqa tushirilib, o'sha yerda qatl etiladi. Qatl etiladi. Bu albatta nima fitna natijasi edi. Bu endi bir albatta bu siyosiy bir nima mo'ljallanmagan bu yerda. Yoki bironta xalqqa qarshi bir nima bu. Masalan, Xudoyorxonlar ham o'zi asli onasi qirg'iz bo'lgan-ku, buni hamma biladi. O'sha nima ham, boshqalar ham shuning uchun bu yerda qandaydir milliy motiv yotmaydi. Bu yerda o'sha qandaydir fitnalar yotadi, balki o'sha qirg'iz amaldorlar o'rtasida uni joyi kerakdir yoki boshqa narsasi kerakdir va boyagi Qurmonjon Dodxoning o'sha rafiqi, ya'ni turmush o'rtog'i Olimjon Dodxo fitna natijasida qatl etiladi. Shundan so'ng Oloy qirg'izlarining hukmdorligi qarang Qurmonjon Dodxoning qo'liga o'tadi. Bu haqiqatdan fenomenal o'sha davrdagi bir nima jarayon edi. O'ylab ko'ring, O'rta Osiyoda ayol kishi oxirgi marta adashmasam o'sha nima davrda bo'lgan-a? Menimcha Tomaris, ya'ni kim bo'lgan ayollardan? Menimcha boshqa bo'lmagan bunaqa. Endi albatta ayollar davlat hayotida jiddiy ishtirok etishgan, Amir Temurning ayollari masalan. Shaxsan hukmdor bo'lmagan hali. Hech kim hali shaxsan bir katta viloyatga hokimlikni ham ayol kishiga hali. Endi to'g'ri, Amir Temur hazratlari ham masalan Bibi xonimga ko'p narsalar vakolatlarni topshirgan, lekin yakka hukmdor sifatida rasman vakolat hali hech ayolga berilmagan. Ayniqsa Sharq musulmon nimasida. Birinchi qarang, Qurmonjon Dodxo ana shunday ayol edi. Bunga hatto nima deydi? O'sha Oloy qirg'izlarining hukmdorligini, ya'ni dodxolik nimasini bunga topshirishadi. O'ylab ko'ring. Boyagi eridan qolgan nimani vakolat aynan Qurmonjon Dodxoga topshiriladi. Bo'lmasa nima o'g'illari bor, albatta, yoki boyagi erini amaki urug'lari bor, lekin aynan Qurmonjon Dodxoga topshirilyapti. Shundan bilsa bo'ladiki, bu ayol demak juda katta ta'sirga ega, bu xalqni juda katta hurmatiga, e'tiboriga sazovor bo'lgan bu ayol. Shuning uchun ham bu ayolga topshiryapti. Demak, o'sha yerdagi qirg'izlar aynan Qurmonjon Dodxoga bo'ysunganlar, boshqa erkakka emas. Shundan ham bilsa bo'ladi bu ayolning qanchalik nimaga ega ekanligini. 51 yoshda edi Qurmonjon o'sha dodxolik nimasini olgan paytda. El ulus uni juda hurmat qiladi. Oloy qirg'izlarining 10 minglik jasur qo'shini unga sodiq edi. 10 minglik armiyasi bo'lgan. Bu kichkina emas. Bu bemalol bellasha oladi, bironta xonlik bilan ham kerak bo'lsa. Endi Qo'qon xonlari o'sha Oloy qirg'izlarini bo'ysundirish, ya'ni ularni soliqqa tortish uchun ham bir necha bor harakat qilganlar. Albatta ular bu ayolni u yerda turishi ular nima xonlikka yoqqanda o'ylaysizmi? Albatta yoqmagan. Ular ham o'zini odamini qo'ygisi kelgan va turli xil fitnalar qilishadi. Mana Qo'qon xonligi o'sha davrdagi xaritasi. Ammo Qurmonjon Dodxo boyagi ular xonlar shuni ko'rdiki, Qurmonjon Dodxosiz u yerda hech qanaqa fitna ham amalga oshmayapti. Uni joyini ham bironta erkak u yerda olishga ko'pchilik qarshi. Demak, butun qirg'izlar bu ayolni nima deydi, o'zini hukmdori sifatida biladilar. Ya'ni Dodxo sifatida biladilar. Va natijada Xudoyorxon tushundiki, bu ayolga majbur, bu ayolni o'sha tan olishga majbur bo'ldi. Demak, Qo'qon xonlari majbur bo'ldiki, Qurmonjon Dodxoni Dodxo sifatida tan olishga va hatto bu kishiga Andijon shahar hokimligi ham topshirilgan. Andijonda bir muddat hokimlik ham qilgan Qurmonjon Dodxo. Oloy qirg'izlarining yangi hukmdori sifatida tan oladilar va unga Dodxo unvonini berish majburiyatini oladilar. O'rta Osiyoda va musulmon sharqida ilk bor ayol kishini qarang, xon huzurida bu ayolni rasmiy tarzda audiensiya beradi xon. Ya'ni kutib oladi, tashrif. O'ylab ko'ring. Ya'ni rahbar sifatida. Rahbar sifatida bunga alohida audiensiya beriladi. Xuddi qirollar audiensiya beradi-ku, masalan, imperatorlar. Qurmonjon Dodxoga Xudoyorxon ana shunday rasmiy ziyofat beradi katta. Va uni o'sha xon saroyiga taklif qiladi. Hatto Qurmonjon Dodxoni Buxoro amiri Muzaffar ham tan oladi. Endi bu yerda bilmadim, balki siyosiy o'yinlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Balki o'sha Qo'qonga qarshi boyagi Buxoro amirligi albatta o'zini bir qandaydir vakili yoki o'zini nima sifatda, ittifoqchisi sifatida bu ayolni qaragan bo'lishi mumkin. Bari qirg'izlar katta kuchga ega bo'lganda, ular bilan hisoblashmasdan iloji yo'q edi. Buxoro amiri Muzaffar ham tan olibdiki, demak tushunavering, bu yerda
uning nimasi qanday katta bo'lganligini, e'tibori qanday katta bo'lganligini. Qurmonjon Dodxo o'z hukmdorligini nima deydi, qarorgohini O'sh viloyatidagi Oloy etaklaridagi Gulcha ovuliga ko'chiradi. Ya'ni poytaxt qiladi. Hisob qiling. Gulcha degan ovulni bu o'ziga rasman rezidensiya qiladi. Ovul. Bu bugungi G'ulchami yo'q? Yo'q, Gulcha degan joy bor. Endi u kichkina o'sha ovul, hozir endi posyolka bo'lish kerak. O'sh viloyatida, ya'ni Oloy etaklarida. Xaritasi bo'lsa yaxshi bo'lardi shu nimani. Menimcha tashlagandim-ku, adashmasam. Hozir ko'raman. Va Qurmonjon Dodxo tadbir bilan boyagi o'ziga berilgan katta bir viloyatni avtonomiya desa ham bo'ladi-da, Xayratxo'ja. Ana shu avtonomiyani bu juda ham tadbir va oqilona boshqara boshlaydi. Bu ayol haqida o'sha Yevropa gazetalarida, Rossiya Federatsiyasi, Rossiya imperiyasi nimasida bu ayol haqida qachon eshitdilar? Rus olimi va geografi Fetchenko. Aya buni oxirida qo'yasizlar. Fetchenko degan bilasizmi, muzlik haqida gaplashgandik-ku Xayratxo'ja, Tojikistondagi. Ana shu Fetchenko Turkiston bo'ylab katta ekspeditsiya uyushtiradi-da. Olim sifatida. Albatta endi bular xufiya bo'lgan, hammasi Rossiya imperiyasining nima shpion, o'sha josuslari, lekin tan olish kerak, bari olim bu odamlar. O'sha yirik o'sha olimlar. Fetchenko aynan Qurmonjon Dodxo yashaydigan ovulga ham kirib o'tgan. Va bu o'z esdaliklarida Qurmonjon Dodxoni hayotini, o'sha nimalarini tasvirlab beradi. Uni o'sha nima deydi? Udumlarini, qirg'izlarini, boyagi Qurmonjon Dodxoni faoliyatini bir qancha ocherklarda bu Fetchenko mana shu o'zining boyagi kitobida Qurmonjon Dodxoni o'sha yozib ketadi. Ya'ni qirg'izlar orasida juda katta obro'ga ekanligini hayrat bilan yozadi. Qarang. Bo'ysunmas va jangovar qirg'izlarni bo'ysundirish va ulardan soliq yig'ish uchun bu qanchalik bir nimaga ega bo'lish kerakki bu ayol deyapti Fetchenko. Bu tasavvur qiling. Erkaklarga bo'ysunmaydi-ku odamlar. Bu shu minglab o'sha nimalarni o'z nimasiga e'tibori bilan bo'ysundirishni o'zi Fetchenkoni hayratga soladi. Va bu ana shu Rossiya imperiyasiga yuborgan raportlarida ham mana shu Qurmonjon Dodxoni alohida boya punktlari bilan ko'rsatib ketadi. Nechinchi yil bo'lyapti? Bu o'sha 1863 hali ruslar kelmagan. Hali Toshkentga kirib kelmagan, qarang. Qurmonjon Dodxo kabi o'sha nima deydi? Xullas Rossiya imperiyasiga ham, Qo'qon xonligiga ham albatta bunaqa odamlar keyinchalik kerak bo'lishini ular his qilgan. U bekordan bekor yozmayapti. Bu ayolni verbovka qilish kerak degan ma'noda. Ya'ni o'zimiz tarafga og'dirishimiz kerak. Chunki butun bir elni shuncha boshqarib turibdimi? U bilan urushib, uni bostirib borish nima kerak bor? O'shani shartta o'shani qo'lga olasan, bo'ldi. Butun el seni qo'lingga o'tadi. Albatta siyosiy jarayonlar endi Rossiya imperiyasini o'sha Qo'qon xonligiga, umuman Turkistonga bostirib kirishidan boshlandi. Albatta Qurmonjon Dodxo ham nima deydi, qo'ldan kelgancha bu siyosiy faoliyatni olib boradi, ammo hali Rossiya imperiyasi bilan u to'qnashmagan edi. 1875-yilda Rossiya hukumatı qarang Qo'qon xonligini tugatishga kirishadi. Endi Qurmonjon Dodxo ya'ni o'sha Oloy boyagi Oloy tog' etaklaridagi qirg'izlar baribir Qo'qon xonligining hududida bo'lgani uchun ular hali to'g'ridan to'g'ri Rossiya imperiyasi bilan to'qnash kelmagan edi. Bularning to'qnash kelishi aynan 1875-yildan boshlandi. Mana o'sha mana Gulcha yaxshi beribsiz buni. Buni muxlislarimizga tushuntirib ketaylik. Bu yerda biroz ko'rinmayapti. Mana endi ko'rinyapti muxlislarimizga ham. Hurmatli muxlislar, mana demak ko'rib turgan bo'lsangiz, Oloy podshohligi deyilgan. Endi albatta bu podshohlik emas, bu o'sha Oloy to'g'ri Qurmonjon Dodxo malikasi deyilgani bilan mana shu Oloy nima deymiz, vodiysidagi Qo'qon xonligi tarkibidagi bir katta viloyat, katta o'lka. Va haqiqatda mana bugungi Qirg'izistonni janubida, bu o'sha Farg'ona vodiysining ham janubida joylashgan hudud, mana ko'rishingiz mumkin. Tojikistonning shimolidan bir qism, Qirg'izistonning janubi, mana shu hudud Oloy deb ataladi. Shunday. Buni demak Oltoy bilan adashtirmaymiz. Oloy boshqa, Oltoy boshqa. Bu Markaziy Osiyodagi Oloy vodiysi. Oloy vodiysida mana Gulcha ko'rib turibsiz. Mana shu o'sha hududning poytaxti, ya'ni ma'muriy markazi sifatida
bilingan Oloy xonlik, endi xonlik deyilmaydi bu. Yo'q, xonlik emas. Albatta xonlik emas. 1875-yilda Rossiya hukumati Qo'qon xonligini tugatishga kirishdi. Albatta bunda turli xil bahona va sabablar ko'rsatilishi kerak edi. Endi o'zidan o'zi bu tugata olmaydi-ku. Albatta. Siyosiy bahona kerak-ku. Har qanday urushda albatta bahona kerak. Jumladan ingliz razvedkasini Qo'qon hududlarida ko'payib qolganligi va qo'qonliklarni Rossiya imperiyasiga qarshi yangi kurashni boshlagani sabab qilib ko'rsatiladi. Ya'ni qo'qonliklar demak biz bilan urushga tayyorlanyapti, ingliz josuslari u yerda o'ralashib qoldi degan bahona ko'rsatiladi, qarang. Aynan shu yilning 26-avgustida Turkiston general gubernatori von Kaufman, ya'ni Turkistonning birinchi general gubernatori Qo'qonga qarab qo'shin tortadi. Unga tinchlik sulhi so'rab Nasriddin xon, ya'ni bu Xudoyorxonning o'g'li Nasriddin xon tinchlik so'rab chiqadi ruslarning oldiga. 30-avgust kuni esa af so'rab Marg'ilon hokimi Murodbek ham o'sha nima deydi, xat yo'llaydi va isyonchilar rus qo'shinlariga qarshi harakatlarga boshchilik qilayotgan Abdurahmon Oftobochi edi o'sha paytda. Mana bu endi alohida bir mavzu bo'lish kerak. Abdurahmon Oftobochi o'z ittifoqchilari tomonidan afsuski sotiladi. Juda ko'p ittifoqchilari rus qo'shinlari tarafiga o'tib ketadi. Ya'ni nima deydi, ularga rus qo'shinlari kelayotganda o'zlarini loyalligini ko'rsatyapti va Abdurahmon Oftobochi juda ham kamchilik odami bilan qolib ketadi-da. Natijada Abdurahmon Oftobochi ta'qib qilinadi, ya'ni chekinadi. Abdurahmon Oftobochi chekinadi. Natijada ta'qib qilish o'sha mashhur general Skobelevning korpusiga topshiriladi. Aytdiki, o'sha Ko'ktepani olinishi, umuman o'sha Skobelev haqiqatan Qo'qon xonligini kushandasi desa bo'ladi. Ya'ni Qo'qon xonligini tugatilishida o'sha general Skobelev juda ham katta rol o'ynagan. General Skobelevning korpusi o'sha 600 ta kazagi va minglab piyoda askarlari bilan qarang qo'shin tortadi. Eng qizig'i Skobelevning qo'shinlari orasida artilleriyaning tez yurar artilleristik aravalar ham bo'lgan. Bu o'sha paytda juda muhim bo'lgan. Hali bizda unaqangi texnologik nimalar bo'lmagan shu paytda. Juda ham orqada bo'lgan bizning qo'shinlar. Tez yurar artilleristik aravalari bilan qo'shin tortadi va 8-9 sentyabr kunlari 1875-yil 10 soat ichida, hayrat qo'ying, hali bir sutka ham emas. 10 soat ichida 72 kilometr yo'l bosib Skobelev qo'shinlari Mingtepa degan qishloq yaqinida Abdurahmon Oftobochining qo'shinlariga yetib oladi. Tez shiddat bilan yuradida. Aytdim-ku, hali Napoleon janglarida aytganda tezlik juda katta narsani amalga qiladi urushlarda. Qancha tez harakat qilsang, urushning katta bir muvaffaqiyati mana shu bo'ladi. Va Abdurahmon Oftobochining ariyergardi tormor qilinadi. 10-sentyabr kuni Skobelev qo'shinlari O'sh shahrini ham egallaydilar. Bu albatta qirg'izlarga mana shu Oloy nimalarga to'g'ridan-to'g'ri markazi O'sh edi-ku o'sha paytda. Va O'shga qarab bular egallaydi va yetib keladilar. Qo'qon qo'shinlari o'sha jangda parokanda bo'lib ketadi va bitta-bitta yakson qilina boshlanadi. Abdurahmon Oftobochi bo'lsa 400 tagina sodiq yigitlari bilan Andijon va O'zgant orasida sarson bo'lib qoladi. Qurmonjon Dodxon albatta buni qo'llab-quvvatlagan, mana shu qarshilikni. O'sha Abdurahmon Oftobochini ham. Ammo bu juda ham zaif nima edi, qarshilik edi, afsuski va Kaufman nima deydi, boyagi Qo'qon xonligini egallashni nima buyuradi-da. 23-sentyabr kuni Kaufman Nasriddin xon bilan qarang, 23-sentyabr 1875-yili mana o'sha von Kaufman, baron von Kaufman Nasriddin xon bilan xuddi Buxoro amiri va Xiva xonligi bilan tuzilgan shartnomalar bor edi-ku, boyagi shartnomalar Rossiya imperiyasining vassali sifatida Nasriddin xon bilan xuddi o'shanday vassal, ya'ni Qo'qon ham vassallikka olindi degan protektoratlikni bo'yniga oladi-da, boyagi shartnomaga imzolaydi Nasriddin xon. Qo'qon xonligi Rossiya imperiyasidan tashqari birorta davlat bilan diplomatik aloqa qila olmaslik shartini qabul qiladi. Ya'ni faqat Rossiya imperiyasi bilangina aloqa qilasan, qolgan davlatlar bilan bu qo'ldan ketdi deganida, mustaqillik ketdi deydi. Toshkent general gubernatorligi albatta Sirdaryoning o'ng irmog'i Namangan taraf bor-ku, to'liq Rossiya imperiyasi territoriyasiga o'tadi. Ya'ni hali Qo'qon xonligi tugatilmadi-da, hali vassal qilib boyagi protektorat qilindi. Shunda ham uning bir qismini tortib olyapti ruslar. Ya'ni Namangan shahri, Namangan viloyati, hozirgi Namangan to'liq Turkiston general gubernatorligiga o'tadi.
qolgan o'sha nima Andijon va haligi Marg'ilonlar hali Qo'qon xonligining qo'lida edi. Shuningdek O'sh ham. Ya mana bu Oloy nimalari ham. Shuningdek aytib o'tdim, Namangan bo'limi, ya'ni Namangan bo'limi tuziladi, uyezdda. Bu yerga general o'sha Mixail Skobelev bosh qilib tayinlanadi. Qo'qonning sharmandalik mag'lubiyatiga qarshi albatta aholi juda ham norozi edi. Abdurahmon Oftobachi Xudoyorxonning o'g'li Nasriddinning saroyiga hujum qiladi. Qarang, norozi odamlar norozi bo'ladi endi, shuncha yerlarimiz ketdi, ya'ni Rossiyaga protektoratlikni bo'yniga oldi deb Abdurahmon Oftobachi qo'zg'olonni davom ettiradi va nima deydi, Nasriddin xonning saroyiga hujum qiladi. Nasriddin xon ham xuddi otasi Xudoyorxon kabi ruslardan yordam so'rab, o'sha yili, ya'ni 1875-yil 10-oktyabr kuni Xo'jandga qochib ketadi. Xo'jand albatta Turkiston general gubernatori, ya'ni ruslarning qo'lida edi. Bu aynan bahona bo'ldi. Qo'qonliklar qarang, Namanganga ham hujum qiladilar, ya'ni boyagi isyonchilar Namanganga hujum qiladi. Endi isyonchi demaylik, ya'ni o'sha qarshilik. Albatta Nasriddin xonga qarshi isyon edi, lekin Rossiya imperiyasiga qarshi bu to'g'ridan to'g'ri qarshilik harakati edi. Va ular Namanganni o'sha o'rab oladilar. Natijada Namangan shahri boyagi garnizon, ya'ni Skobelev boshchiligidagi garnizon qamal holatiga, hatto qamal holatiga ham uchraydi. Mana xaritasi ham berilibdi, Samarqand. O'sha yili demak 1875-yildagi boyagi o'sha nimalar juda ham qarshiliklar Turkiston general gubernatorini tashvishga solib qo'ydi. Aynan mana shu yil yanvar oyida mana Rossiya armiyasining qo'shinlari ko'rsatilibdi. 1876-yilning yanvarida, ya'ni boyagi voqealardan bir necha oy o'tib, qarang, Fon Kaufman shaxsan Sankt-Peterburgga boradi-da, imperator podsho Aleksandr II bilan uchrashadi. Va Aleksandrga uchrashib, Qo'qon xonligini tugatish haqida ruxsat so'raydi Aleksandr II dan. Hali Aleksandr II tirik, u hali 5-6 yil bor hali uni terroristik aktda o'lishiga. Aleksandr II Qo'qon xonligini tugatish haqida o'sha nima deydi, ruxsat beradi. Kaufman shaxsan borib podshodan ruxsat so'rayapti. Va podsho biroz o'ylangach, "Ha, mayli, ol" dedi. Qo'shib oldi uni ham. Qolgan ikkitasini qo'shib oladi, uchinchisi ham zarar qilmaydi. Va natijada Toshkentga qarang, Kaufman hatto Toshkentga kelib ham o'tirmaydi. Shoshganini qarangda bularni. To'g'ridan to'g'ri telegraf orqali Skobelevga zudlik bilan Qo'qonga hujum qilishga buyruq beradi. Telegraf bilan. Natijada 24-yanvar kuni nimalar hujum boshlaydi, o'sha Skobelev va Abdurahmon Oftobachining barcha qo'shinlari bilan tormor qiladi. Va 2-fevral kuni Skobelev Qo'qonni oladi. Albatta rus qo'shinlari hujumni davom ettiradi va Oloy etaklaridagi qirg'izlarni ham bo'ysundirishga harakat boshlanadi. To'g'ridan to'g'ri endi Oloy qirg'izlariga bular duch keldi. Ammo ular kutilmaganda Qurmonjon Dodxo boshchiligidagi mag'rur va jangovar qirg'iz xalqining qattiq qarshiligiga uchraydi. Buni ruslar kutmaganda, Hayrat xo'ja. Bunaqa qattiq qarshilik bo'lishini. Ular o'ylaganda bemalol xuddi o'sha Qo'qondagiday tormor qilamiz deb bemalol bosib olamiz deb o'ylaganda. Lekin ular mutlaqo kutmaganda qirg'izlarning jangovar boyagi nimasiga duch keladi. Qurmonjon Dodxoning 5 ta o'g'li bo'lgan, boya aytib o'tdim. Ruslarga qarshi beayov jangga kirishga qaror qiladilar va Oq podshoning qo'shiniga qarshi Qurmonjon Dodxoning o'g'illari Abduldabek, Mamutbek, Asanbek, Botirbek va Qamchibeklar, 5 ta o'g'li bo'lganda, Abduldabek, endi Abdullabekda, Mamutbek, Asanbek, Botirbek va Qamchibeklar har biri nima deydi, yuzlab jangchiga ega o'sha yigitlar edi, juda ham shiddatli yigitlar edi. Ular salkam 2000 ga yaqin, ya'ni 1,5 mingdan ortiq otliq jangarilari bilan Gulchi ovulidan 25 kilometr uzoqlikdagi olinishi nihoyatda qiyin bo'lgan tog'li dara bor edi. Janariq degan darada bular qulay pozitsiyalarni nima qiladi? Operatsiya tuzadilar, qulay pozitsiyalarda, tog'da endi dara. Tuzoqqa tushirish uchun rus qo'shinlarini ana ko'ryapsizlar, aql bilan jang qilish kerak-da dushmanga qarshi. Hali hozirgilar bor-ku, haligi vohamachilar, voydat yo'q qilib portlatib. Unaqa bo'lmaydi. Sen unda dushmanga xizmat qilib berasan. Dushman bilan urush uchun ham tadbir kerak. Ya'ni bu aql bilan urushayotganlar nechinchi yil yana? 1876-yil. 150 yil. 150 yil oldin. Mana hozirgilarga aytmoqchiman.
yo'q qilib yuboramiz, portlatib yuboramiz, dabdala qilib, unaqa bo'lmaydi, ketmaydi. Dushman bilan tadbir bilan urushish kerak. Rivojlanish kerak dushmanni yengish uchun. Ayniqsa bugun. Seni u hayvay haligi baqir-chaqir qarg'ishing u foydasi yo'q. Bekkorga dushmanga o'ynab berasan xolos. Qurmonjon Dodqa esa haqiqatan mana tadbir o'zi operatsiyani o'zi tepasida turadi, boshchilik, tasavvur qiling. O'sha 5 ta o'g'il ishlab chiqyaptimi? Qurmonjon Dodqa uni tasdiqlab beradi operatsiyani, jangovar operatsiyani. Natijada boyagi Janariqda qulay pozitsiyalarda ruslarni kutib oladilar va 25-aprel kuni ruslar va qirg'izlar o'rtasida yirik masshtabli jang bo'ladi. Katta jang, 2000 kishi, u yoqda 2-3 ming kishi, 5-6 ming kishi jang qilyapti bir-biri bilan. Eng qizig'i qirg'izlarda deyarli artilleristik qurollar yo'q hisobi. Ularda bunaqa kuchli, ular Qo'qon xonligi yoki Buxoro amirligiga o'xshagan bir katta bir armiyaga ham ega emas. Mana tadbir bilan jang qilsa, yengsa ham bo'ladi dushmanni. Albatta unga yirik qo'shinlar kerak, geografik nimadan foydalanishni bilish kerak-da, operatsiyalar. Geografik hududlar nihoyatda muhim rol o'ynaydi jangovar operatsiyalarda, ayniqsa urushlarda. Buni endi 2000 yil oldin o'sha Fermopillarda isbotlab bergan-ku o'sha Leonidlar yoki mana aytib o'tdik-ku, haligi mo'g'ullar bilan jangda Jaloliddin Manguberlar yoki qanday foydalanish kerak relyefdan. Va ana shu jangda albatta ruslarga juda qattiq qarshilik ko'rsatiladi va ruslar katta talofatlar ko'radi, qarang. Albatta bu yerda qirg'izlar endi 100% to'liq g'alabaga erishmagan bo'lsa-da, ammo rus qo'shinlarining oldinga siljishini ham to'xtatadilar. Va ruslar tushunib yetdiki, demak bu qirg'izlar bilan urush oson kechmaydi va albatta bular bilan qandaydir boshqa yo'llarni izlash kerak, kelishish yo'llarini izlash kerak. Qurmonjon Dodqa o'z ovuli bilan Sharqiy Turkistonga, ya'ni Qashqar, ya'ni Yettisuv davlati bor edi-ku, Yoqubbek boshchiligidagi. Yoqubbek ham hatto nimani Oloy malikasini yaxshi kutib olgan ekan-da. Yoqubbek bilan o'sha bordiki nimasi bor edi, o'sha yozishmalari, xatlar yozishgan albatta. Bular nima deydi? Aloqalar, diplomatik aloqalar bo'lganda va natijada Qurmonjon Dodqa butun el ulusni olib Sharqiy Turkistonga ko'chib o'tadi. Juda katta ko'chish bo'ladi, o'sha minglab oilalar boya Ko'ksuv vodiysiga ko'chib o'tadilar. Ammo bu yerda afsuski boyagi Uyg'ur ko'chmanchilari, umuman o'sha yerdagi boshqa xalqlar bu yerda endi mana turkiylarni kelishmasligini oqibati mana shuda. Kelishmasang seni bo'ri yeydi deydi-ku. Bo'lingani bo'ri yeydi deb bekorga aytmaydi-da. Bular Xitoy va Rossiyaga qarshi emas, bular bir-birini go'shtini yeydi har doim. Natijada boyagi Qurmonjon Dodqaning qirg'izlari o'sha yerda mahalliy aholi bilan qanday to'qnashuvlar bo'ladi. Natijada juda ko'p mol mulklarini talab olib ketib qoladilar-da. Mana Uyg'urlar, boshqa o'sha yerdagi boshqa qabilalar. Qurmonjon Dodqa o'z o'g'illari bilan Afg'oniston hududiga hatto ko'chib o'tmoqchi bo'ladi. Shu darajada hafsalasi pir bo'lgandiki, u hatto Afg'onistonga ham ko'chib o'tishga rozi edi. Va Afg'oniston hududiga ko'chib ketayotgan paytda qarang, uning barcha harakatlari besamar tugaydi. Nima uchun? Chunki 29-iyul kuni aynan mana shu 1876-yil 29-iyul kuni Saribaxshi degan qabilasi bor, qirg'izlarni, o'shalarning sardori Shabdan Botir Jantayev. Shabdan Botir haqida ham nima deydi, alohida gapirish mumkin. Juda ham bir botir odam bo'lgan, qirg'izlarning bir lideri, ya'ni sardori. Mana shu o'sha kishi Qurmonjon Dodqaning ulusini nima deydi, o'rab oladi va ortga, Oloyga qaytarishga Qurmonjon Dodqani ko'ndiradi. Ya'ni qirg'izlarni orqaga qaytaradi. Aynan Shabdan Botir. Bu yerda endi tarixchilar shunday fikrlaydilar, ruslar bilan kelishuvni aynan Shabdan Botir uyushtirgan bo'lish kerak. Chunki aynan Shabdan Botir ularni orqaga qaytaryapti. Bu Shabdan Botirning ham surati bor edi. Nurbek afishada ham qo'ygansizlar. Shabdan Jantayev, ya'ni qirg'izlarning yirik manapi, u ham o'sha bemalol Dodqa bilan endi nimasi katta, uni ham obro'si katta. Jantay Qarabekovning o'g'li, uning otasi ham mashhur o'sha qirg'izlarning manapi bo'lgan. Bularning avlod asli kelib chiqishi o'sha Ataka Botirning avlodi hisoblanadi. Qirg'izlarning mashhur o'sha qahramoni Ataka Botirning avlodi. Qo'qon xonligining xizmatida bo'lgan, albatta bu kishi ham 1860-yilda Qanoatsho bilan birga Verniy qalasini hujumi, ya'ni Uzun Og'ot jangida qatnashgan. Mana shu kishi.
Shabdan Botir. Hatto bu ruslarga qarshi dastlab juda ko'p janglarda qatnashgan. Ya'ni Qo'qon xonligining tarkibida bo'lgan-ku bular hammasi. O'zi Ixtiyor aka, buni aytib o'tish kerak. Markaziy Osiyodagi botirlar avval kurashishgan. Ya'ni hech kim deylik birdan taslim bo'lmagan. Hech kim birdan taslim bo'lmagan. Bular albatta juda ko'p kurashgan. Bu deylik qozoq birodarlarimiz deymizmi, o'zimiz o'zbeklar, qirg'izlar, turkman hech kim shunday borib ruslarga taslim bo'lmagan. Bular albatta kurashgan. To'g'ri, kimdir ko'proq, kimdir kamroq kurashgan. Barcha o'z salohiyatdan kelib chiqqan holda hech kim yurtni shunday topshirishga harakat qilmagan. Albatta kurashgan. Albatta kurashgan. Qarang, qirg'izlar, qozoqlar hammamiz bitta bo'lib o'sha paytda kurashganmiz haqiqatan bosqinchilarga qarshi. Hatto bu kishini o'sha hozirgi Turkiston shahri bor-ku Qozog'istonda. Hokim ham qilib qo'ygan. Qo'qon xoni o'ylab ko'ring. Ammo o'sha keyin Toshkent qo'ldan ketgandan keyin, boshqa hududlar qo'ldan ketgandan keyin bu kishi ruslar tomoniga xizmatga o'tadi. Endi bilmadim, majbur bo'lganmi, ruslar tomoniga xizmatga o'tgan va 1868-yilda Tokmak uyezdi bor. O'shaning boshlig'i Zagryaskiy bilan birga aholini ro'yxatga ishlarda olishda ham qatnashgan. Ya'ni qirg'iz xalqini Rossiya imperiyasiga bo'ysundirishda ham albatta bu kishining roli bor. Chunki aytdimki, bosqinchilar baribir tadbirli ish yuritadi-da ular. Ular o'sha katta, shuning uchun ham ular yetib keladi-da o'zi. Shuning uchun ham yetib keladi. Bo'lmasa Chor Rossiyasi o'zi asli qayerda-ku? Oloy hududlari qayerda? Oloy vodiysi qayerda? Shunday. Oloy qirg'izlarining orasida o'sha katta obro' e'tiborga ega, ya'ni ega edi bu kishi ham, Shabdan Botir ham, ammo baribir Qurmonjon Dodxo bundan ko'ra ancha obro'si katta bo'lgan. Qarang, bu nechinchi yillar to'g'risida gap ketyapti? Bu 1876-80-yillar. Bu Qurmonjon Dodxo bu vaqtda 65-66 yosh. Ha, deyarli, 60 dan oshgan, 70 dan, 60 dan oshgan. 70 ga yaqinlashayotgan holatida salohiyatli general buva. General buva butun bir armiyani boshqaryapti. Butun bir armiyani, ya'ni ruslarga zarba beryapti. Ya'ni ruslar, o'sha ruslar debman, endi Rossiya imperiyasi deylik. Albatta, Chor Rossiyasi. Chor Rossiyasi deylik. Chor Rossiyasi amaldorlari tushunyaptiki, aynan mana shular bilan kelishmasak, bu jangovar qirg'iz xalqini bo'ysundirib bo'lmaydi ekan. Ular juda jangovar xalq. Ular demak bularni o'tmaydi ekan bular bilan kelishmasak degan fikrga keladilarda. Yoki bir umr urushishga to'g'ri keladi. Bir umr urushga to'g'ri keladi. Knyaz Wittgenstein degan o'sha odam, o'sha Rossiya imperiyasining katta bir amaldorlaridan biri, Qurmonjon Dodxoni rus armiyasining shtabi joylashgan Marg'ilon shahriga taklif qilib olib keladi. Qarang, Marg'ilonda bo'lgan Rossiya o'sha bosqinchilar shtabi bekorga keyin Farg'ona qurilmadi-da. Farg'ona yaqin-ku nimaga? Mana baron o'sha Wittgenstein, Knyaz Wittgenstein bu yerda uni Farg'ona general gubernatori Mikhail Skobelev juda katta ehtirom bilan kutib oladi. Skobelevni shaxsan o'zi kutib oladi Qurmonjon Dodxoni va sharqona ehtirom ko'rsatadi. Afsonalarga ko'ra, endi bu bilmadim, aytilgan bo'lsa kerak, juda ko'p afsonalar bor ekan bu haqda, lekin albatta bu tarixiy fakt emas menimcha. Endi balki tarixiy ham hali bo'lishi ham mumkin. Qurmonjon Dodxoga qarab Skobelev shunday degan ekan: "O jasur o'g'lonlarning onasi, meni ham o'z o'g'lingday ko'r", deyapti Skobelev Qurmonjon Dodxoga. Ixtiyor aka, demak muxlislarimizga yanada tushunarliroq bo'lishi uchun shu joyni alohida. Demak, bu voqea qayerda va qachon bo'lib o'tyapti? Bu voqea Marg'ilon shahrida bo'lyapti. Ya'ni Qurmonjon Dodxoni taklif qilishyapti. Perigovor, nima deydi? Ya'ni shartnoma tuzmoqchi-da Rossiya imperiyasi Qurmonjon Dodxo. Marg'ilon shahrida. Chunki Marg'ilon o'sha paytda Farg'ona gubernatorligining nimasi, markaz. Keyin uning yonida Skobelev shahri. Aynan Skobelev shahri yonida. Marg'ilon bilan nima Farg'ona juda yaqin-ku orasi. Natijada Mikhail Skobelev Qurmonjon Dodxoga juda katta bir nima ehtirom ko'rsatadi. Ziyofat qilib, uni yaxshi kutib olib va unga aytadiki, "O ulug' jasurlar onasi" deydi. "Meni ham o'zingning o'g'ling hisobla" deydi. To'g'ri. Qarang, men ham sen buni nima majbur qilgan shunchalik? Avrash kerak-ku. Dushman avraydi-ku odamni har doim. O'g'ling deb meni qabul qilganda, qarang, uni psixologiyasini o'rganadi-da. Raqib doimo psixologiyani o'rganadi. Raqibning psixologiyasini o'rganishimiz kerak-da.
yugurib borib unga tashlasang halok bo'lasan. Uni psixologiyasini o'rganib, tadbir bilan jang qilmasang halok bo'lasan. Skobelevdagi odam qonxo'r Qurmonjon Dodxohga meni o'g'il qilib olgan. O'g'il qilib o'zi o'g'il qilib olib rosa savalash kerak edi ixtiyor aka. Ya'ni Markaziy Osiyoda qilgan ishlari uchun buni o'g'il bo'lsan, demak oxirgacha javob berasan. Afsuski u o'g'il yo haligida. Bu nima deydi, nobop o'g'il bo'lib chiqardi o'zi. Nima deydi haligi, yetib qo'z asrasang nima bo'ladi deydi-ku. Xullas bundan juda ham ta'sirlangan, qarang, ya'ni bu gaplardan keyin Qurmonjon Dodxoh juda ta'sirlanadi-da. Ayol kishida uni hatto bunday deb nima qilar ekan. Siz Janub qirolichasi, siz Oloy malikasi deb unga to'n yopadi, bu qimmatbaho to'n. Nimani ham olishni bilganda ko'ngilli. Albatta. Endi Yevropacha ayyorlik-ku. O'sha ingliz, rus ayyorligi. Natijada Qurmonjon Dodxoh boyagi shartnomaga endi qo'l qo'yadi. Endi nima deydi, Qurmonjon Dodxonni ham ayblab bo'lmaydi albatta, chunki butun bir qirg'iz elini nima qilsin, u jang urushni davom ettirsa qirilib ketadi. Yoki butun eldan ayrilishi mumkin. Yoki ayol boshi bilan yana nima qilsin? Yana nima, u jang berdi. Buni o'sha ruslarning eng qonxo'r generali iltimos qilib chaqiryapti, ya'ni uni ham shu darajaga tushirib qo'yganda. Shunday. Ana, ko'ryapsiz. Endi yana nima qilsin? Unga yana ehtirom ko'rsatib, sovg'a salom qilgandan keyin albatta u Rossiya hokimiyatini tan olish haqidagi shartnomaga imzo chekadi. Rossiya imperiyasi Qurmonjon Dodxohga hatto polkovnik unvonini beradi. Rossiya imperiyasining polkovnik unvoni. Ana siz polkovniksiz, siz mana shu to'liq o'sha yer siz boshqarasiz, deyapti. Nima qilsin u? Yo'q demaydi-ku, men sen bilan yo'q, oxirigacha boraman desa endi bilmadim u. Endi qiyin edi, texnologik jihatdan o'sha vaqtda qirib tashlaydi. Qirib tashlaydi. Shuning uchun menimcha Qurmonjon Dodxonni endi bir sotqinlikda yoki ayblay olmaymiz. Bo'lib ham bu insonni hech bunday hech qanday ayblab bo'lmaydi, to'ppa-to'g'ri. Natijada Rossiya imperiyasi Oloyni rasman qo'shib olganligini nima qildi, e'lon qildi va uni 5 ta volosga bo'ladi. Ya'ni kichik Oloy, Novqat, boyagi Gulchi, O'zgen va O'sh. Va shulardan 4 tasini qarang Qurmonjonning o'g'illariga topshirilyapti, boshliq hokimligi. 4 ta ulus boyagi volosni boshqarishni aynan Qurmonjon Dodxonning o'g'illari Qamchibek, Mamidbek, Asanbek va Batirbeklarga volos boshliqliklarini topshirdi. Nima uchun 5-o'g'liga topshirilmadi deganimizda, 5-o'g'il Abduldabek ruslar bilan bo'lgan boyagi jangda qattiq yarador bo'lgan va u haj qilish uchun Makkaga ketayotganda o'sha boyagi jarohatlari tufayli vafot etadi. Abdullabek bo'ysunmaydi. Men deydi, oxirigacha kurashaman deydi, lekin jangda yarador bo'lib, keyin ketayotgan paytda boyagi og'ir jarohatlar tufayli yo'lda vafot etadi. Rus adibi va narodniga, qarang, narodnik bo'lgan boyagi terrorchilardan Ivan Yuvachov, bu odam bo'lg'usi mashhur adib Daniil Harmsning otasi, Qurmonjon Dodxonning biografiyasini o'rgangan va uning haqida kitob yozgan ekan o'sha paytda. Uning o'g'illari bunday deyapti, o'sha Ivan Yuvachov. Uni ham surati bor edi. Uning o'g'illari ba'zan o'z vakolatlarini haddan oshirib yuborayotganligi haqida yozadi. Ya'ni boyagi 4 ta o'g'il vakolatlarini oshirib yuboradi, rostdan ham. Bu davrda nima deysiz? Aynan mana shu o'g'illarning natijasida ruslar boyagi bosqinchilar, demak buni nima deydi, tuzoqqa tushirish yoki buni obro'sini pasaytirish uchun boyagi provokatsiyalardan foydalanadi. Provokatsiya yomon-da. Ana provokatsiya qiladi-da, bitta davlat yo'q bo'lib ketishi mumkin-da, hozirgiga o'xshab. Shuning uchun aql bilan, tadbir bilan ish qilish kerak deyman-da. Bu davrda qarang, bosqinchilar, ya'ni Rossiya imperiyasi Shabdan Botirni ataylab nimasini ko'tara boshlashadi. Shabdan Botirning obro'sini nimasini ko'tarib, bunikini pasaytirishni harakatini boshlaydilar. Mustamlakachilar rahbari o'sha Lev Kostenko, Mikhail Ionov, Konstantin Kaufman, ya'ni boyagi general gubernator Kaufman bu Oloy malikasini juda aqlli, tadbirli va o'z xalqini cheksiz muhabbatiga sazovor ekanligini ta'kidlab yozadilar, albatta. Biladilar bular. Juda ko'p amaldorlar hatto maslahat so'rab Qurmonjon Dodxonning yoniga kelar ekan. O'ylab ko'ring, eng ko'p amaldorlar xuddi Buxorodan tortib nimagacha Qurmonjon Dodxondan kelib maslahat so'rab ketar ekan. Amaldor erkaklar kelib ayol kishidan qanday boshqarish kerak, nima qilish kerak deb maslahatlar so'rab ketar ekan. Qurmonjon Dodxon uzoq yillar davomida o'sha O'sh uyezdi boshlig'i mayor Mikhail Ionov bilan do'stona aloqalarda bo'lib kelgan va u bilan sovg'a salomlar, xatlar va hatto fotografiyalar almashtirib
turgan. Ya'ni O'sh uyezdini o'sha nimasi Mixail Ionov, ya'ni Rossiya imperiyasi hukumatining boshlig'i O'shdagi, shu bilan Qurbonjon Dodxo baribir iliq aloqalarda bo'lgan. Chunki iloji yo'q, endi o'sha amal boyagi masalalarda administratsiya bilan kelishish kerak bo'lgan. 1881-yilda Turkiston general gubernatori fon Kaufman Rossiya imperiyasining harbiy ministri Dmitriy Milyutinga Qurbonjon Dodxo haqida xat yozadi. Qarang, ministr, butun bir Rossiya imperiyasining ministri Dmitriy Milyutinga fon Kaufman Qurbonjon Dodxo haqida xat yozib, Dmitriy Milyutindan Qurbonjon Dodxoga 500 rubllik nafaqa berilishini so'rab xat yo'llaydi. Ya'ni bunga shuncha narsa berildi, lekin nima deyapti Kaufman? Bu kishini yanada ko'proq o'zimizga og'dirishimiz kerak. Qarang, yanada ko'proq o'zimizga og'dirishimiz kerak va bu kishiga kattaroq bir nima berishimiz kerak, pensiya. Chunki sababni so'ralganda Kaufman nima deyapti? Qurbonjon Dodxo o'zini eli bilan o'sha boyagi Qashqarga borganda juda ko'p mol-mulkini yo'qotgan. O'shani o'rnini biz qoplab berishimiz uchun bunga 500 rubl berish. 500 rubl juda katta pul bo'lgan Rossiya imperiyasida. Haligi yo'lchida aytadi-ku, Qutlug'onda 10 so'm bergan, 2 yil ishlab 10 so'm berdingiz deydi-ku. O'ylab ko'ring. 1 so'm 2 so'mga bemalol tirikchilik qilganda odamlar bir oylab. Bunga 500 so'm o'sha paytda Milyutindan so'ralyapti. Milyutin albatta bu masalani ko'rib chiqish uchun o'sha Rossiya imperiyasi moliya vazirligiga xat, ya'ni nima deydi, beradi, ya'ni taklif. Ammo moliya vazirligi turli xil vaj qarsonlar bilan 500 so'mni 300 so'mga tushiradi. 300 so'm ham katta pul va 300 so'm ajratishga qaror qabul qilinadi. Qurbonjon Dodxo polkovnik Mixail Ionovni Pomirga qilgan yurishlarida Rus ekspeditsion qo'shinlariga har tomonlama yordam berishni vakolatini oladi va hatto qo'llab-quvvatlaydi. Ya'ni oziq-ovqat bilan Rossiya ekspeditsiyasini ta'minlagan ekan Qurbonjon Dodxo. Albatta bu endi o'sha kelishuvga ko'ra edi. Qurbonjon Dodxoning kenja o'g'li Qamchibekning, qarang, uyida Rossiya endi boyagi yangi hukumat almashdi. Endi oldingilari yaxshi edi Qurbonjon Dodxo bilan. Masalan, shu Ionovlar, Kaufmanlar, Skobelevlar bu ayol bilan juda yaxshi aloqador. Lekin keyingi kelgan boyagi Rossiya nimalari bor-ku, Rus amaldorlari. Ba'zi birlari bor edi, men Qurbonjon Dodxo bilan, masalan, ayniqsa Pavel Shveynikovskiy degan. Qurbonjon Dodxoni juda yomon ko'radi. Bu bilmayman, nafrat bor edi. Bu mensimasdi mahalliy xalqni. Bu ayolni qanchalik pastga urish xohlardi u. Bu ayoldan qanday bo'lmasin tortib olish kerak vakolatlarni. U odam aytardiki, bir qayerdagi bir tuzemka, ya'ni bir qayerdagi bir haligi mahalliy bir ikkinchi sortli odam qanday qilib buncha obro'ga ega bo'lishi mumkin? Bu yerda faqat biz Rossiya fuqarolarigina bu yerda nima bo'lishi mumkin. Ular ikkinchi darajali, buni obro'sini tushirish kerak degan maqsad va reja qo'yadi, albatta. Reja qo'yiladi. Nechinchi yillar demak bu? O'sha 1890-yillar. Tasavvur qiling. Oradan endi bu qarib qoldi-da, yoshi ulug' 80ga kiryapti. Qurbonjon Dodxoning kenja o'g'li juda ham yaxshi ko'rardi-da, o'sha kenja o'g'li Qamchibekni. Qamchibekning, qarang, Qamchibek orqali onaga ta'sir qilishni yo'lini o'ylab topishyapti, rejalashtiryapti. Qanday qilib Qamchibekni tuzoqqa tushirish. Qamchibekning uyiga rus bojxonachilari keladilar, Hayratxo'ja. Tamojinniy nimalar bor-ku. Rus bojxonachilari, ular go'yoki Qamchibekni Afg'onistondan katta partiya kontrabanda mahsulotlarini olganligi haqida, axborot olganligi haqida bahona qiladilar. Endi bilmadim, Qamchibek ham rostdan ham balki o'sha ishlar bilan shug'ullangandir, balki boshqa savdo sotig'i bo'lgandir. Va mana shu bahonada keladilar-da ular, ya'ni provokatsion. Ya'ni sen kontrabanda bilan shug'ullanasan, biz seni uyingni tintuv qilishimiz kerak. Eng qizig'i, nima uchun ular Qamchibek yo'q payti uyga keladilar, tasavvur qiling. Qamchibek boshqa yoqqa ketgan o'sha paytda, xuddi poylab turib kelganda-da, boyagi nimalar, bojxonachilar. Bojxonachilar Qamchibekning xotinini haqorat qiladilar-da, uni sochini kesib oladilar. Sochiga kalit bog'langan bo'ladi-da, Qamchibekning ayolini. Chiroyli ayoli bo'ladi. O'sha kalitni ber, ochamiz sandiqlarni degan paytda endi u ayol balki bermoqchi ham bo'lgandir, yechib. Shuni olatda kesib oladi, shartda. Va ayolni xo'rlaydi, endi bilmadim. So'kkan bu yomon o'sha. U musulmon ayol uchun endi xo'rlanishda, u qanday yomon. U endi oddiy bir odamning ayoli emas, bu butun bir bek uyezni. O'zi oddiy ayolga ham bunday qilish mumkin emas.
Lekin bular ataylab qarang, xuddi provokatsiya qilayotganday uni haqorat qilib, boyagi sochini kesib oladilar. Albatta bu yerda bunga chiday olmagan, qarang, Qamchibekning u yerda nimalari bor-da. Askarlari bor, yigitlari bor. Nuker deydi-ku ular, o'zini o'sha eng navkarlar. Ana shu navkarlardan biri Akbalban degan odam boyagiga chiday olmaydi-da, uchchala bojxonachini o'ldiradi. Endi albatta yigitlari bir o'zi emas. Kamon bilan bittasini otib qadab qo'yadi, qolganlarini o'sha chavaqlab tashlaydi ikkitasini va uchchalasini o'ldiradi. Jangovar turkiy xalqlarning ayollariga tegib bo'lmaydi. Albatta u teginib bo'lmaydi. Bu demak bu provokatsiya. Ataylab qilingan. Natijada o'sha o'ldirilib qo'yilgandan keyin qarang, Alimbek Dodxonning nima deydi? Aka-ukalari bor-ku, boyagi aka-ukalari. Ya'ni amakisimi, ukasining o'g'li Qorasoqol amakivachchada, endi amakivachchasi. Qorasoqol Qamchibekka tuhmat qilib, uni qarang, ruslar taftish qiladi-da. Ya'ni boyagi bosqinchi nimalar, prokuratura keladi bu yerga, o'sha imperiyaning nimalar taftishchilari va ular taftish qilgan paytda aynan qarang nozik joyini topgan ekanda, amakisi baribir o'sha bir-birimizga biz hasad qilamiz-ku. Shu bizda yomon narsa bor. Demak, buni bolalari zo'r bo'lib ketdi, demak meni joyim edi degan bo'lsa kerak-da. O'sha Qorasoqol Qamchibekka tuhmat qiladi-da, uning uchqur oti bor. U bir kechada O'shdan Oloygacha borib kela oladi deb ko'rsatma beradi. Demak, o'sha yerda bo'lgan bu. Sizlarni aldayapti deydi. Tergovga. Natijada Rus hukumati Qamchibekni qarang. Bu fitna va isyon sifatida baholanadi tergovda. Qamchibekni, uni ukasi Mamidbekni, jiyani Arslanbekni, shuningdek yana bitta nimasi nabirasi Mirza Poyosni va boyagi navkar Akbalbanni qamoqqa oladilar. Qarang, necha kishini olyapti. Bu ish bo'yicha chuqurlashib, ya'ni boyagi aytdim-ku, boyagi rus emas, Pavel Shvekovskiy. Bu ishni chuqurroq tekshiringlar deb ko'rsatma beryapti. Chuqurroq tekshiringlar va iloji boricha ko'proq odamni bu yerda tortish kerak jazoga deyapti. O'zi 3 ta odamni o'ldirgan. Bular lekin buni katta bir fitna, isyon sifatida baholayaptilar-da, buni juda ham haligi provokatsiya katta ko'rsatib, mana shu ish bo'yicha 21 kishini hibsga oladilar. 21 kishini hibsga oladilar. Endi albatta Qurmonjon Dodxo, tasavvur qilavering, eng sevimli o'g'li, nabiralari, ikkita o'g'lini qamoqqa olib ketishgan. Bechora Qurmonjon Dodxo shuncha katta yoshiga, mo'tabar yoshda bo'lishiga qaramay, farzandlarini qutqarish uchun Marg'ilonga keladi. Va ularning ustidan nima deydi, jinoiy boyagi taftish ishlarini to'xtatishni iltimos qilib so'raydi. Ammo albatta bu iloji yo'q edi. Ular Qurmonjon Dodxoga albatta buni ular o'zini rejasini amalga oshdi. Ular niyatiga yetdilar. Taftish ishlari 2 yil davom etadi. 2 yil davomida bular qamoqda o'tiradilar. 2 yil davomida qamoqda ushlanadilar. Qurmonjon Dodxo o'sha boya gubernator Pavel Shevkovskiyga ham uchrashadi, ammo Oloy malikasini u mensimay, xuddi bir mensimaganday qabul qiladi-da. Mensimay qabul qiladi. Haqoratli nima qilib, Qurmonjon Dodxo o'sha asab o'ynasa ham o'zini ushlab chiqib ketar ekan. Mana filmida ham o'sha yaxshi ishlangan ekan. Juda ham yomon qabul qiladi-da, xuddi bir kimsan deganday, kampir. Natijada o'sha 2 yildagi boyagi nimalar jinoiy ish davom etadi, taftish ishi, ya'ni tergov. Ular Qurmonjon Dodxo boyagi nima uchrashadi, foydasi bo'lmaydi, ammo Oloy malikasi baribir qarang shu dar obro'si katta-da. Juda ko'p instansiyalarga xatlar yozishi, o'sha yirik amaldorlarga. Natijada Mamatbek, Arslanbek va Mirza Poyoslarni qutqarib oladi. Ya'ni o'g'lini, Arslanbek jiyanini va Mirza nabirasini qutqarib oladi. Ammo baribir kichkina o'g'li Qamchibek o'lim jazosiga hukm qilinadi. O'lim jazosi. Bularni qutqarib oldi degani to'liq qutqarib oldi emas. Ular o'sha o'lim jazosidan qutqarib olinib Irkutskka katorgaga jo'natiladi. Xuddi dekabristlar katorgaga jo'natilganda-yu, Sibirga. Bular ham aynan o'sha taraflarga katorgaga jo'natiladi. Va Qamchibeklar qatl qilinish haqida nimaga o'sha ammo sevimli o'g'li Qamchibek o'sha qarang 1895-yilning 3-mart kuni boyagi navkar Akbalban ikkalasi O'sh shahrining markazida qatl etiladilar. Xalqni oldida, ona bechorani oldida. Juda ham. Bu yerda
qirg'izlar isyon ko'tarib qutqarib olmoqchi bo'ladi, ammo nima ayol yo'l qo'ymaydi bu narsaga, isyonga. Kurmonjon Datxo qarang shu darajada o'sha o'zini nimasidan kechadiki, o'sha o'zini jigaridan, o'zini farzandidan voz kechsa ham bu qanchalik og'ir ona uchun. Lekin xalqini tinchligini, xalqini nimasini saqlab qolish. Agar hozir isyon ko'tarsak, bular minglab odamlarimizni qirishga keyin bahona bo'ladi deydi. Bu provokatsiya deyapti. Endi bilib turibdi-da ona nima qilsin? Endi bilmadim, bu ishi uchun bilmadim. Bu ayolni ayblashga ham menimcha aniq qila olmaymiz. Hatto farzandidan voz kechsa ham millatini, o'zini, xalqini saqlab qolish, o'shani tinchligi uchun narsa qurbon beryapti-da. O'sha butun narsani tasavvur qilavering. Natijada o'g'li o'sha Qamchibek qatl etiladi. O'sha qatl etilgandan keyin jasadini so'rab olib, bu dafn etadi, olib borib nimaga katta bir nima bilan Kurmonjon juda og'ir bo'lsa kerak. Juda og'ir, dahshat, juda og'ir. Men filmida ham ko'rib hayron qoldim. Haqiqatan o'g'limda ta'mi tayyor turibdi haliginga, isyonga. U yerda minglab qirg'izlar. Bir deganda chavaqlab tashlab, u yer bo'lsa bir 20-30 to'g'ris nima bor, askari bor. Hamma tayyor. Ammo ona otda keladi, bunday qiladi o'g'liga. Kerak emas deydi. Aka o'g'li tushunadimda boshin. Agar meni desang, iloj xalqimizning tinchligini o'ylasak, boshqa ilojimiz yo'q dedi. O'zimizni qurbon qilamiz dedi. Shuning uchun ba'zan provokatsiyalarga berilish kerak emas-da. Chunki butun millat qirilib ketishi, minglab odamlar qirilib ketishi mumkin. Biz aqlli odamlarmiz-ku. Albatta. Men endi bilmadim uni qanchalik oqlash, qanchalik qoralash mumkin. Hayronman. Kurmonjon Datxo mana shu fojiadan keyin juda ham o'sha xastalanib qoladi, qarang, juda ham nimaga tushib qoladi-da va tarki dunyo qilib butun shu davlat ishlaridan hammasidan voz kechib Madi degan qishloqqa ko'chib ketadi va o'sha yerda tarki dunyo qilib yashaydi. Bu haqida hatto qarang, Kurmonjon Datxo haqida hatto imperator Nikolay II ga xabar yetkazadilar. Podsho mana shunday bo'ldi. Aynan Nikolay II o'sha paytda taxtga o'tirgan. Balki Nikolay II oldinroq taxtga o'tirganda balki qutqarib ham qolishi mumkin edi o'g'illarini. Ammo Nikolay II keyin taxtga o'tirdi-ku. Taxtga o'tirgandan keyin kechidi-da endi bu voqealar kechidi. Nikolay II ga xabar kelgan paytda bu albatta bu bo'lar ish bo'lib bo'lganda Nikolay II qarang o'zining amaldorlariga buyruq berib Kurmonjon Datxoni ko'nglini olish kerak deb shaxsan unga podsho oltin soat, ya'ni nima deydi, ayol brilliant zanjirlari bor, oltin atir guli bor, oltin soat sovg'a jo'natadi va o'sha uzr so'rab boyagi ishlar uchun. Juda g'alati. Bu yoqda o'g'lini o'ldiradi, keyingisi kelib buni shundaydi. Bunday iltifot ko'rsatadi. Shunday iltifot ko'rsatib Kurmonjon Datxoga boyagini tantanali tarzda, albatta endi Kurmonjon Datxo kechirmagan ularni, aniq. Chunki hatto qarang, mana shu oxirgi surati bor-ku, mana shu oxirgi suratlardan bittasi ekan. 1906-yilning iyunida Finlandiyaning bo'lg'usi o'sha feldmarshali Karl Gustav Emil von Mannerheim keladi. Mannerheim kelib, prezidentmiki? Ha, Finlandiyaning rahbari, o'sha SSRni 40-yil urushda yengan odam. Prezident Mannerheim. Finlandiyaning rahbari, o'sha Sovet Ittifoqi Stalinni Fin urushida yutgan odam Kurmonjon Datxo bilan kelib uchrashgan. Boya rasmini ko'rsating-da. Yo'q, albatta buni ko'rishimiz kerak. Bu Gustav Emil von Mannerheim o'sha yerdan kelib, u ekspeditsiya bilan keladi-da. Bu albatta shaxsan bu uchun emas, lekin aynan Kurmonjon Datxoni oldiga kirib o'tadi. Shu ayolni ko'rishim kerak. Hurmatni qarang-da. Va ancha suhbatini uzoq Fin o'lkasidan kelib, o'sha mashhur Mannerheim Kurmonjon Datxodan maslahatlar oladi, qancha gaplashadi bu odam. U bekorga keyin o'sha yutmagan shekilli deyman-da. Bir narsasini olganda. Albatta. Qarang, mana oxirgi boyagi surat ham bor edi. Boyagi o'sha ovulda birga tushgan-ku Gustav Mannerheim. Boyagi surat. Nurbek, ya'ni ovulda 4 kishi o'tirishdi-ku. 4 kishi. O'tovning ichida, ovuldami? O'tovning ichida. Keyin o'sha Mannerheimni hali chiqmadimi? Mannerheimning yonidagi endi suratchilar bor-ku, fotomalar. Shu o'zimizning Sokirjonga o'xshagan yigitlar. Mana Mannerheim mana bo'lishi kerak. Shu kishi. Bumi yo'q bumi? Yo'q, adashmasam bu kishi bo'lishi kerak. Bu kishi, chunki mana yirik zobitga o'xshab turibdi-ku. Yo'q, bu kishi menimcha. Shumi?
Manerga ham uchrashgan, Qurmonjon Dodxoga. Ancha suhbatini olgan, qarang. Mana bu nabiralari bo'lsa kerak. Endi u ana bu yordamchisida Manerga ekspeditsiyasidan bo'lsa kerak. Shu yerda bitta nimasida ham zo'r ishlagan ekan. Suratga olyapti-da endi haligilar. Qurmonjon Dodxoni. Endi suratkashlar hali. Ular tanimi bilmaydi-ku buni endi. Mana tanimaydi-ku. Surat kim palonchi desak, kim edi deb turadi. Shunda haligi suratkash aytayapti-da. Bu deydi haligi bu tuzemiz deyapti-da. Bu mahalliy ayol deyapti. Buni o'zi nimaga suratga olyapsiz deydi. Qari ekan, amayli deydi. Mana shu suratimiz buni tarixda qoldiradi deydi. Shunda haligi yonidagi odam aytayapti-da. Esing joyidami deydi. Biz bu ayol uchun biz tarixda qolamiz endi. Shu ayol bilan suratga tushganimiz uchun endi biz mana shu suratni olganimiz, shu ayolning suratini olganimiz uchun biz tarixda qolamiz. Va buni yevropalik aytadi. Buni yevropalik aytadi. Tasavvur qiling. Ajoyib. Ana shunday bir muhtaram bir juda ham ayolida, juda ham shonli bir ayolida ko'p yashaman. Endi mana shu voqealardan keyin ozgina o'tib bu ayol vafot etadi. Qarang, 90 salkam 100 ga kirib vafot etadilar va o'sha o'g'li Qamchibekning yoniga dafn etiladi. Albatta bu ayol tarixi juda ham ulug', juda ham ulug'. Albatta. Men savollar ajoyib. Hurmatli muxlislar, savollar bo'lsa marhamat. Mana shunday shonli tarix bor, mana shunday qahramonlarimiz bor. U erkak bo'lsin, u ayol bo'lsin. Qahramonlarga boy o'lkamiz, hurmatli muxlislar. Xo'p. To'g'ri, mana hozir bir muxlisimiz shuncha bolalarni o'ldirib endi iltifot qiladimi deyapti. Mana shunday, dushman mana shunday. Dushman shuni avraydi. Mana shunday avraydi, aldaydi, harakat qiladi. Xo'p, marhamat, savollar. Ha, 150 yil davom etgan bu mustamlakachilik. Shu Qo'qon xonligini olgandan keyin mana shunaqa medallar, Xivaniki ham bor. Men Ermitajda ko'rganman bu medallar. O'sha boyagi Go'yak tepa, Ko'ktepa. Ko'ktepani ham ko'rsatdingiz. Mana shu Georgiy lentasi. Nimaga bizni ko'p qahramonlarimiz asosan mag'lub bo'lgan deb savol berishyapti. Mag'lub bo'lamiz-da, tarqoq bo'lsak, texnologik orqada bo'lsak. Ya'ni faqat qahramonlikni o'zi yetmaydi. Yo'q, o'zi yetmaydi. Quruq patriot, quruq vatanparvarlik, quruq ehtiros bilan ish bitmaydi. Ehtiros bilan chaqir bilan ish bitmaydi. Ilm bilan mustahkamlash. Ilm bilan, birlashish bilan va texnologiyalar bilan dushmanni yengish mumkin. Boshqa narsa bilan yenga olmaysan. Bekorga yutqazasan, keyin chapak chalib qarg'ab o'tirasan, bo'ldi. Boshqa ish ilojing yo'q. Hop, nega bunchalik Qurmonjon Dodxohga iltifot ko'rsatilgan? Agar shunday ham ularni bo'ysundirib olish mumkin bo'lsa-da. Yo'q, Oloy o'lkasi Qurmonjon Dodxon obro'si katta edi-da. Agar busiz ular menimcha isyon to'xtamasdi. Ha, oxirgacha. Chunki agar buni yo'q qilsa, boyagi 5 ta o'g'li va uni nabiralari baribir elni boshqaradida bo'ysunmaydi. Keyin ruslarga juda qiyin bo'lardi. Ha. Shuning uchun ham buni bo'ysundirishga majbur bo'ldi. Qo'lga olishga majbur bo'ldilar. Endi ajoyib savol bo'libdi. Amir Temur Bayazidga zarba berib butun Yevropani himoya qilgan edi. Nega G'arb bizni rus istilosidan himoya qila olmaydi? Endi himoya qilishi ham kerak emas va bunga ishonib ham qolish kerak emas hech qachon, hurmatli muxlis. Yo'q, G'arb nima qiladi seni? Boshiga uradi. O'zimizni musulmonlar himoya qilmagan G'arbga nima kerak? Endi G'arb himoya qilmasdi, G'arb bosib olardi. Shunday deng. Masalan, o'sha vaqtda deylik Angliya ham janubdan ko'z tikib turgan vaqt. Buning uchun faqatgina o'sha o'lkaning o'zi, ya'ni o'zimiz kuchli bo'lishimiz kerak. Shundagina bunday xayollar ham kelmaydi. Bu G'arb deylik, agar eng oddiy aytganimizda tekinga yordam bermaydi. Mana shunday deylik, tekinga yordam bermaydi. Albatta o'zining qandaydir rejalari bo'ladi. Ular Hindiston, Afg'oniston orqali ular tayyor turgan edi o'zi. Faqatgina o'sha o'lka o'zi kuchli bo'libgina bundan himoyalanishi mumkin. Xo'p. Kurshot haqida ham ko'rsatib qo'yinglar. Kim? 40 nafar askar bilan Xitoy imperator saroyini bosib olgan qahramon. Biz o'rganib ko'ramiz, eshitmagan ekanmiz, hurmatli muxlis. Xo'p. Endi Angliyadan elchilar kelgan. Albatta, endi bu biz faqat ularning o'ldirilgani haqida eshitganmiz-da, lekin u elchi agar deylik ularning faoliyati davom etganda nima bo'lishi to'g'risida hozir bir narsa deyishimiz
qiyin. Ixtiyor aka, menimcha kursni yakunlaymiz. 1 soatdan oshiq suhbat qildik. Demak, Qurmonjon Dodxoh har qatda bizning qahramonimiz, general ayol, tahsinga sazovor albatta. Biz mana shunday qahramonlardan motivatsiya o'rnak olishimiz kerak. Ixtiyor aka, sizga kattakon rahmat. Kelgusi kursda ko'rishamiz. Salom. Xayr. Rahmat.